haqiqatni aytolmagan professorga berilgan oylik bu qoradir siyosat aslida nima real ha hayot hisobga olinmas ekan siyosatda ishtirok etish bo'lmaydi o'zbekistonda bo'layotgan siyosiy jarayonlarga aralashmayapti boshing ketadi aralashma deydi aralashma deydi avtoritar davlatlarda berilgan har qanday diplom bu bilim uchun berilmaydi bu loyallik uchun beriladi ya'ni muxolifat o'zi nima uni vazifalari nima aslida muxolifi yo'q siyosat kuchsizdir agar saylov haqiqiy hayotdan uzilgan bo'lsa borib rituallarni bajarib kelasiz kitobni tarjima qilish jarayonida va uni nashr ettirish jarayonida sizga hech qanaqangi bir siyosiy bosimlar bo'lmadimi nima uchun boshqaruv qarorlarini qabul qilayotganda bizar ishtirok eta olmaymiz o'zlarimizning rasul kusherbayevga o'xshagan nomzodlarimizni ko'proq o'tkaza olmaymiz assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar siz bugun qalampir uzni kuzatmoqdasiz bugungi mehmonimiz siyosatshunos olim o'zbekiston milliy universitetining katta o'qituvchisi hamid sodiq bo'ladilar hamid aka assalomu alaykum vaalaykum assalom studiyamizga xush kelibsiz rahmat hamid aka siz yaqinda vatislav gavelni kuchsizlar kuchi kutsu degan bir kitobni tarjima qildingiz va ommaga taqdim etngiz suhbatdan oldin mana shu kitobni mutolaa qilib chiqdim o'qib chiqdim bir marta emas bir necha marta o'qib va o'zimga kerakli bo'lgan juda judayam ko'plab ma'lumotlarni oldimda kucsizlar kuchi kitobi bo'yicha bir bir nechta savollar paydo bo'ldi va mana shu savollar bilan sizga bir yuzlanmoqchi edim birinchi savolim kuchsizlar kuchi bu siyosiy kitob asarda juda ham nozik masalalar ko'tarilgan yani. mana shu kitobni tarjima qilish jarayonida va uni nashr ettirish jarayonida sizga hech qanaqangi bir siyosiy bosimlar bo'lmadimi uh, sardor rahmat o'zi uh, um, mana kitobni taqdimotidan keyin birinchi ko'rsatuv aynan qalampir uzda uh, olinyapti uh, um, bu juda judayam katta yutuq kitob uchun uh ham jamiyat uchun ham adashmasam endi uh, uh, savolingizga keladigan bo'lsak boshida o'sha qo'rquvning nazariy jihatlariga to'xtalib o'tmoqchiman uh -huh. ya'ni qo'rquv qanday bo'ladi siyosatda qanday tushuniladi bu narsa sardalali siyosatda damokl qilichi degan tushuncha bor a -a. tamokil qilichi bu siyosiy termin terminologiyaga kirgan ishlatilgan tushunchalardan biri ya'ni a, bu qadimgi o'sha eramizdan avvalgi yevropadagi bitta holat bilan kelib chiqadi ya'ni bitta a, sirakuzalik adashmasam bitta tiran a -a. davlatni juda qattiq qo'llik bilan shafqatsizlik bilan boshqaradigan bo'ladi uning damokl ismli nimasi bo'ladi sarkardasi bo'ladi va u <imarkulik> boyagi davlat rahbarining tiranning uh, nimasini taxtini egallashni niyat qilib yurganini sezib qoladi <imarkulik> niyat qilib yurganini sezib qoladida keyin bir kuni damoklni qirolni kiyimlariga kiydirib taxtga o'tqizadi <imarkulik> taxtga o'tqizib bütün noz ne'matlarni berib bayram qilib turgan paytda shundoq tepaga qarasa otni yoliga bog'langan katta qilich turganini ko'radi qo'rqib ketadiqo'rqib ketadi va mana shu voqeadan kelib chiqqan tushuncha bu Yani yadamokl qilichi deydi bu birinchi tushunchasi damokil qilichining davlatni tiraniya bilan boshqaradigan diktatorlar avtokratlar aftək, qaysidir ma'noda tepasida damokil qilichi turadi hamisha otni bitta yog'liga osilgan qachon uzilib ketishini bilmaysiz tiran yoki diktator o'zining qilichi bilan o'ldiriladi degan tushuncha kelib chiqadi bu juda yam muhim terminlardan biri ya'ni diktatorda ham qo'rquv bor avtokratda ham jamiyatda qanday qo'rquv bo'lsa u qo'rqmayapti degani emas endi damokl qilichining ikkinchi bir tushunchasi bu jamiyatdagi har bir insonning tepasida osilib turganligi tushunchasi har birimizning har birimizning u osilib turgan deganda ham bitta otni yoliga bitta yolida qachon uzilib ketishi ma'lum emas ma'lum emas bilmaymiz mana shu qilishdan paydo bo'ladigan qo'rquv tamokel qilichi degan paytimizda o'sha siyosiy qo'rquv tushuniladi insonlarning ongidagi xuddiki tepasida qilich ko'tarilib turganday tushuncha hmm. bu senzurani vujudga keltiradi qo'rquvni qo'rquvni vujudga keltiradi dahshatga tushishni vujudga keltiradi va apolitiklik ham mana shundan kelib chiqadi namokul qilish turganligini sezadi endi birinchi ma'muriyat davrida qo'rquv jamiyatni qo'rquv bilan boshqarish judayam kuchli edidamokl qilishlari haqiqatdan ham bor edi va insonlar jamiyat apolitik bo'lib qolgandi chunki qo'rqardi qachon qilish tushishi ma'lum emas edi va qilish tushganlarni yaqqol ko'rardik bizlar ya'ni karimov davrida islom islomdaynevich davrida birinchi ma'muriyat deyishga o'rganyapmiz hozir kamoldin aka ko'proq shunaqa deydi islom islomda davrida bu narsa bor edi qattiq avtoritarizm edi deb qattiq qo'l rejim ha, ha, demak mana shu tushuncha bizga qo'rquvni beradi endi kitobni nashr qilish masalasida o'sha damokl qilichidan kelib tushuntiraman o'zi aslida bugun qaysidir ma'noda o'sha qilichlar tushirilgan hech qanaqa bosimlar yo'q bu bir ming to'qqiz yuz sakson to'rtni tarjima qilinishi bilan molxonani tarjima qilinishi ajib yangi dunyoni tarjima qilinishi mana biz tarjima qilindi hmm. zamyatinni kitobi o'zi mana shu oldin aytilganlarga zaмятinni kitobi asos bo'lgan zamatin biz kitobi birinchi yozilganunda unga asoslanib bir oh. ming to'qqiz yuz sakson to'rt molxona bu ajib dunyo keyin yozilgan ma'lumot uchun aytib o'taman bir ming to'qqiz yuz sakson to'rt sssr davrida maxfiy raqam bilan o'sha kgbchilarning seyflarida saqlangan ha shunaqa ya'ni o'sha kitob bir ming to'qqiz yuz sakson to'rt ssr davrida agar kimning uyidan qo'lida chiqib qoladigan bo'lsa vatanga qoyillik qilish deb buni qattiq jazo berilgan hattoki katta katta generallarning seyfida turgan bu kitob chunki bu ssrni mohiyatini ochib beradigan albatta totalitar rejimn mohiyatini ochib beradigan kitob edi insonlarni ko'zini ochadigan ko'zini ochadigan kitob edi shuning uchun bu kitob mana shundoq qattiq bir qo'rqitish asosida qo'rquv asosida jamiyatga buni o'qishni o'qish taqiqlangan shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki kuchsizlar kuchi asarini tarjima qil qilishda rasmiy organlar tomonidan kuch ishlatar tizimlar tomonidan hech qanaqa bir hattoki buni chiqarmasangizlar ham bo'lardi degan gap ham bo'lgan gap bo'lmadi hech qanaqa bir, bir joyga chaqirish yoki bir oddiy telefon qilib qo'yish yoki buni nashr qilayotgan nashriyotlarga nisbatan bir luqma tashlab qo'yish ham hattoki bo'lmagan ya'ni bemalol hech qanaqa senzuralarsiz boshqa kitoblar qanday chiqarilsa xuddi shunday chiqardik uh -huh. bu uh, davlat tomonidan tazyiqning yo'qligini ya'ni senzuraning yo'qligini ko'rsatadi qilishlar tushganligini ko'ri mana shu şu masalada shunday lekin tushganmi tushmaganmi hali alichbilib bizar aytolmaymiz bu o'sha откат deydi nimada orqaga qaytish islohotlarning orqaga qaytishi bo'ladimi yo'qmi ma'lum emas buni aytib bo'lmaydi hali <laughs> oh, kelajakda nima bo'ladi hali so. keyinchalik ham chaqirib qolishi mumkin <laughs> e, endi qo'rquvnig ikkinchi tomoni bor bizning ongimizda saqlanib qolgan qo'rquv ya'ni birinchi o'sha qo'rquv beradigan tarafda tazyiq yo'q lekin oldingi berilgan tazyiqlar tarixda bo'lgan tazyiqlar insonning ongida saqlanib qolgan buni uchtami nashriyotga taklif qilib ko'rdik hech qanaqa taqiq yo'q kitobni bersak bu bunaqa kitob chiqarolmaymiz deyishadi qaysi nashriyotlar yo'q endi u aytilmaydi lekin qo'rqishdi demak hattoki kitob o'qib ko'rib nima deyishdi yo'q bu siyosiy kitoblarga hali nima qilmay tura qolaylik Ha. ya'ni ongida saqlani bu normal holat biz hech qaysidan xafa bo'lganimiz yo'q e, keyin bu kitobni e, nima qilishda ham işte kamroq chiqardik e, va sotuvda ham shunaqa tushunchalar bor hmm. faqat nimada sotildi adashmasam 'shu azonni o'zini e, kitob kitob do'konlarida saqlandi ya'ni uuman aytmoqchiligim birinchi tarafdan e, hozirgi tushunyapti jamiyatda erkin fikrlashni vujudga keltirmaydigan bo'lsa siyosiy tafakkur rivojlanmaydigan bo'lsa siyosiy elita ham shakllanmaydiiyosiy agar siyosiy elita shakllanmasa siyosiy elita agar karabushenkonin olimning fikri bilan aytadigan bo'lsak karabushenko degan olim bor bu elitologiyani elitalogiyani hmm. o'rganadijamiyatnielita qatlami elitologik antropologiyani o'rganadi hmm. demak besh foizdan tushib ketadigan bo'lsa deydi karabushenko aytadi jamiyat qulab boshlaydi albatta chunki siyosiy bir kuchli bir shaxslar bo'lmasa unda davlat boshqaruvi ham bir sekin izdan no. chiqishi mumkin mana shu jadidlar bizlarning elitar qatlamidi jadidlarni to'g'ridan to'g'ri jismoniy yo'q qilinishi shunga bog'liq ya'ni elitar qatlam yo'q qilinsa ya'ni fikr beradigan qatlam fikrni urchitadigan qatlamda bu jamiyatni ko'zini ochuvchi ularni bir yo'lga boshlovchi insonlar yo'qotilsa demak jamiyat e, bir hassasini yo'qotgan ko'rga o'xshab qoladimi shunaqa ya'ni elitar qatlamning foizi besh foizdan tushib ketadigan bo'lsa barcha sohalarda orqaga ketish bo'ladi hozirgi e, ma'muriyat menimcha shu narsalarni tushunib yetyapti hali e, hokimiyatning e, deylik ustunlariga bir ta'sir ko'rsatadigan darajadagi siyosiy uyg'oqlik yo'q bizlarda endi kurtaklar biz aytayotgan narsa endi sekin sekin uyg'onyapmiz o'zi davlat bilan ta'sirlashsa ham muammo yo'q chunki biz hamisha aytamiz rivojlanish bu konfliktli jarayon mendan ko'p eshitasiz bu gap davlat ma'lum bir subyektlar yetishib kelayotganda u bilan ta'sirlanganda ta'sirlanish jarayonida hamisha konflikt vujudga keladi demak bunga tayyor bo'lish kerak bu normal holat mana shu konfliktlar davlatni ham rivojlantiradi siyosiy subyektlarni shaxslarni siyosiy aktorlarni ham rivojlantiradi o'ylab qoldim o'zi kuchsizlarni kuchi nimada d b kuchsizlarni kuchi nimada kuchsizlarning kuchi bu ə, haq hayotdan ajralmaslikda o'zi kuchsizlar degalganda kimlar nazarda tutilgan kuchsizlar degani siyosatdan uzib qo'yilganlar nazarda tutilyapti ya'ni davlatdagi boshqaruv qarorlarini qabul qilishga ruxsat berilmaganlar tushunilyapti tushundingiza ya'ni masalan <coughs> deylik hozirdan misol keltiradigan bo'lsak monopoliyalar kerakmi bizlarga mana shu mana shu masalada agar xalqning fikri inobatga olinganda monopoliyalar bo'larmidi bo'mi bo'lmas edi mana Bol shu uzib qo'yilgan ya'ni juda judayam katta bir siyosiy subyekt bor nomi davlat gops aytadi uni liviofan deydi suv maxluqi deydi bu davlatning asosiy belgilaridan biri kuch ishlatishni monopoliya qilgan davlat bu normal holat hamma joyda davlat kuch ishlatishni monopoliya qiladi lekin mana shu monopoliyasi kengayib ketadigan bo'lsa jamiyat a'zolarini siyosatdan chetlashtirib tashlaydi mana shu chetlashtirilganlar bular kuchsizlar deb ta'rif beriladi endi mana shunday juda katta juda kuchli qo'lida armiyasi bor qo'lida ichki ishlar idoralari bor va maxsus xizmatlari bor bo'lgan liviafanga katta bir siyosiy subyektga qanday ta'sir ko'rsatish kerak degan savol bor hmm. nima qilishimiz kerak hech qanday yaqinlashish keak qanaqa qilib yensak bo'ladi qanaqa kanaklıl... qilib yengish masalasi emas qanaqa kanaklıl... qilib ta'sir ko'rsatish kerak qanaqa kanaklıl... kuru... Kansaklıl... qilib biz o'sha davlatni jilovlab tursak bo'ladi bizni siyosatdan tashqariga chiqarib yubormaslik uchun jilovlab tursak bo'ladi degan oddiy savol qo'ygan gavil hmm. gavillar ham o'zi bu ıı, dramaturg o'zi aslida agar normal jamiyat bo'lganimizda gavilni ko'rmasdik hmm. mana shu savollar qiynagan mana shu oddiy savollar qiynagan nima uchun bizlar ishtirok etolmaymiz nima uchun boshqaruv qarorlarini qabul qilayotganda bizlar ishtirok etolmaymiz deylik nima uchun e, deylik ma'lum bir avtokorxonalar qurilayotganda bu kerakmi kerak emasmi degan masalalarga bizar ta'sir ko'rsata olmaymiz. nima uchun saylovlarda o'zlarimizning rasul kusherbayevga o'xshagan nomzodlarimizni ko'proq o'tkaza olmaymiz? nima uchun toshkentda yashayotgan gaz bo'lish kerak-ku? bo'lishi keraku rishtondagi nimada kim qayum dima qayumda gaz bo'lmasligi kerak masalan mana mana masalalarda oddiy masalalar lekin kitobda tushirishga harakat qilgan kitob siyosiy falsafiy kitob ko'rgan bo'lsangiz buni ma'lum bir huquqiy davlatga oid bilimlari bo'lmagan odam tushunmaydi to'ppa <laughs> to'g'ri <laughs> tushunmaydi va ikkita varoq yetadi buni o'qimay qo'ya qoladi va buni biz bilardik hmm. bu jamiyatning elitar qatlamini tarbiyalaydigan kitoblardan biri hisoblanadi umuman kitobni kirish qismida dekompressiya jarayoni <laughs> haqida <laughs> so'z <laughs> ketadi <laughs> mana shu dekompressiya jarayoni haqida bir batafsil tushuntirib bersangiz tushuncha bersangiz sardoraa bu dekompressiya bu uh, ilmiy tushuncha emas men aytib qo'yay. Uh -huh. buni birinchi marta men qo'llayapman Ha. Uh, kirish yeah, qismida kirish qismida qo'lladik endi bu uh, kitobdagi jarayonni daqiq ochib berish uchun qo'llanilgan uh -huh. ya'ni nima uchun ilmiy emas deyapman chunki ilmiy bo'lishligi uchun har bir tushunchaning ustida ilmiy izlanish olib borilgan bo'lishi kerak kitoblar yozilishgan yozilgan bo'lishi kerak mm. dekompressiya o'zi bu tibbiyotga oid tushuncha hisoblanadi tibbiyotga oid tushuncha hisoblanadi o'zi aslida tibbiyotga oid tushunchalarni ko'pchiligi siyosatga kirib kelgan masalan immunitet tushunchasi mm. immunitet immunitet siyosiy immunitet huquqiy mm. immunitet va çün... hokazo immunitet boshqa tushunchalar ham bor o'sha tushunchani qo'lladik dekompressiya jarayoni bu g'avvosning ma'lum bir metrlarga suvga sho'ng'igan g'avvosning o'sha suvdan chiqish jarayoni to'g'ri chiqish jarayoni dekompressiya deyiladi agar hmm. noto'g'ri chiqiladigan bo'lsa qonida kislorod miqdori ko'payib ketadi kislorod miqdori ko'paygandan keyin bu yurakni yorishi mumkin ya'ni hmm. yoki miyada qon quyilishi mumkin yoki yurakda ma'lum bir muammolarni ya'ni qon sistemasi bilan bog'liq organlarni ishdan chiqaradi endi mana shu dekompressiya tushunchasini bizar siyosiy dekompressiya nazarda tutyapmiz ya'ni ma'lum bir uh, kommunizmga o'xshagan yoki boyagi sotsializm dedik qattiq hmm. uh, avtoritar qattiq avtoritar bir uh, mafkuralar tubiga tushib qolgan xalqlar o'sha mafkuradan chiqish jarayonida ham siyosiy dekompressiya shartlariga rioya qilish kerak hmm. agar bu shartlarga rioya qilmaydigan bo'lsa endi jamiyat o'lib qolmaydi lekin mana shu yomon mafkuraning ta'siridan chiqib keta olmaydi yillar davomida ta'sir etaveradi o'n yil mana o'ttiz yil hozir ham sezamiz biz bu narsalarni o'sha to'g'ri hamid aka o'zbekistonda ham dekompressiya jarayoni ketmoqda mana shu jarayonga siz qanaqa baho berasiz sardor bu murakkab savol chunki to'g'ri aytasiz siyosiy dekompressiya jarayoni ketyapti lekin ilmiy asoslangan emas ilmiy asoslangan emas nima uchun chunki akademik qatlam bu jarayonda qatnashmayapti siyosiy dekompressiya jarayonidan chiqib ketishlik uchun butun jamiyat harakat qilishi kerak ularning oldida olimlar turishi kerak olimlar bo'lganda ham siyosiy siyosatshunos olimlar bo'lishi kerak to'g'ri chiqib ketishimiz uchun mana shundoq men ularni oldidaman demoqchi emasman mana shu maydonda hech kim bo'lmaganligi uchun qilingan ishlar bular men hmm. boshida buni taklif qilib ko'rdim bu tarjima qilinishi kerak bu kitob mutaxassislar yondashsin bu narsaga kelinglar birgalikda qilaylik qo'qg <laughs> hattoki oydinlarimiz ko'pchilikka tanish oydinlarimiz bu narsaga bosh qo'shishni istamadi va bu normal holat chunki bu mening shaxsiyatim ha. bilan ham bog'liq nafaqat mening shaxsiyatim bilan jamiyatdagi ishonchsizlik bilan bog'liq ya'ni men bu kitobni tavsiya qilsam ochib ko'radida nima uchun tavsiya qilyapti menga deb so'raydi ya'ni buni bosh qo'shadigan bo'lsam ertaga boshim ketib qolmaydimi degan savollar tug'iladi to'g'ri taziqlarga uchramaymanmi telefonlar bo'lmaydimi albatta ə... endi agar o'n ballik tizimda javob beradigan bo'lsak uch qo'yish mumkindir hmm. bu ə, o'sayapti o'syapti ikkinchi ma'muriyat davrida shavkat miromonovich davrida o'sayapti o'sishini nimadan ko'rishimiz mumkin uh, so'z erkinligi so'z erkinligi bor turli xil uh, klassik siyosiy asarlar badiiy adabiyotlar o'sha bir ming to'qqiz yuz sakson to'rt <usayabti> marxona ajib yangi dunyo Iı, faringit bo'yicha hmm. 451 daraja bular hamma siyosiy kitoblar hisoblanadi bularning tarjima etilganligining o'zi mana shu dekompressiya jarayonini ketayotganligini ko'rsatadi lekin ıı, bu tub dekompressiya emas chunki ilmiy izlanishlar olib borilish kerak qo'rqmasdan maqolalar yozilishi kerak Olimlar tomonidan. olimlar tomonidan tanqidlar qilinishi kerak tanqid bu jazovaga tushib tanqid emas ilmiy tanqidlar tavsiyalar berish kerak va shu bilan birga asosiy strata bo'lmish xalqni tayyorlash kerak xalqni ongini pishirib borish kerak to'g'ri aytasiz chunki o'zbekistonning o'zbekiston xalqining mafkuraviy siyosat bilan bog'liq mafkuraviy fikrlashi rossiyaning axborot doirasi ichida yotadi mana shuni unutmasligimiz kerak to'g'ri aytasiz joylarda rossiya kanallarining ta'siri toskent toshkentdan tashqari masalan xorazmda ham men juda yam ko'p sezaman o'zbekiston kanallaridan ko'proq rossiya kanallarini ko'proq ko'radi va ularning tafakkuri mana shu kanallar bilan shakllangan ularni ta'sir doirasiga tushib qoladi albatta bu dekompressiyaga bu o'sha dekolonizatsiyaga to'g'ri aytadigan bo'lsak salbiy ta'sir ko'rsatadigan holatlardan hisoblanadi umuman olganda mana shu gaplaringizdan kelib chiqib savol bermoqchi edim o'zbekistonda siyosatshunos olimlar juda yam ko'p ular kerak bo'lsa o'sha olimlik dissertatsiyasini yoqlashganda nega ular hayron qolasiz o'zbekistonda bo'layotgan siyosiy jarayonlarga aralashishmayapti ular bo'lmasa doktorlik dissertatsiyalarini yoqlashgan u diplomlarini bir ko'rgazmaga qo'yib qo'yish uchun qilishmaganku yoqlash ular aralash nimaga aralasha olmaydi yoki biror bir ularga qo'rqib turadimi yo tazyiqlardan qo'rqadimi tazyiqlar bo'lishidan bir balki ularda cheklovlar bormi avtoritar davlatlarda avtoritar davlatlarda agar xalqning elitar qatlami deganda kimni tushunamiz degan savol bor bu birinchidan oliy ma'lumotlar qatlami ikkinchidan e, ilmlilar qatlami boya aytdik ilmlilar qatlami nima uchun elitar deymiz ularni ular davlatning mohiyatini tushunib yetadi sardor yaxshilab e'tibor bering ular davlatda nima bo'layotganligini yaxshi tushunadi qanday jarayonlar bo'layotganini juda yaxshi u yerda juda bilimli odamlar bor biza keling o'zbekistonda aytmayapmiz bu nazariy masalalarni ko'taryapmiz deylik qaysidir ustozlarimiz bizlarni aytayapti deb xafa bo'lib qolmasin to'g'ri bizlar umuman nazariy masalalarni ko'taryapmiz bu hamma jamiyatda bo'lishi mumkin ya'ni elitar qatlam bu davlatdagi jarayonlarni tushunadigan va tushuntira oladigan qatlam nafaqat tushunadi u tushuntira oladigan ham birovga misol uchun ko'chadagi bir insonga bo'layotgan ishlarni bemalol o'zi til orqali tushuntirib bera oladi auditoriyaga ya'ni millionlab insonga shunday chiqsada mana shunda mana shunda mana shunda, man shunda narsalar bo'lyapti deb ularning tilida tushuntirib bersa demak ular ishtirok etishga kirishadi bu avtoritar hukumatga o'zbekistonga deyayotganim yo'q avtoritar hukumatga bosim o'tkazadi endi buni davlat biladi davlat biladida o'sha elitar qatlamga katta oyliklar to'laydi hech narsani ayamaydi hamma narsani beradi <coughs> katta katta oyliklar beradi yoki qo'rqitadi bu birinchi ma'muriyat davri deydi ha qo'rqitadi oylik kam lekin qo'rqitadi boshing ketadi aralashma deydi aralashma deydi tushuntirma deydi a tushuntirma deydi endi ikkinchi bir usuli aralashma boshqa narsa demaydi juda katta oylik beradi o'sha oylikni yo'qotishdan qo'rqib jamiyatga aralashmaydi ya'ni men o'sha agar menig kanalimni kuzatib borsangiz albatta bitta fikrni ha -ha. aytganman haqiqatni aytolmagan professorga berilgan oylik bu poradir yana ha -ha. bir takrorlayman haqiqatni aytolmagan professorga berilgan oylik bu poradir albatta chunki uning og'zini qaysidir yolyopish uchun berilayotgan million million pullar hisoblanadi uning ustiga u million million pullar siyosiy aktorlarning puli emas u xalqning puli to'ppa to'g'ri davlat puli degan tushuncha yo'q u xalqni puli u mana qiziqda endi hozir savol paydo bo'ldi misol o'sha olimlarni davlat katta katta pullar berib o'z manfaatlari yo'lida bir ulardan foydalanishi ham mumkinku to'g'rimi ularga aytadiki mana senga katta oylik xalqni mana bunday yo'ldan olib borgin ularga mana bunday tushuntirgin deyishi ham mumkinmi mumkin asosiy masala ham shunda ya'ni sardor ali oylikni katta qilib qo'ysangiz hech narsa deyishingiz shart emas o'zlari mm. tushunib yetadi <laughs> hech narsa deyish shart emas chunki ularni siyosiy ongi borku <laughs> ha <ə>, to'g'ri <laughs> siz aytishingiz mumkin dissertatsiyalar qayerda ketyapti dissertatsiyalar bu dissertatsiya bu yoki yozilgan maqola loyallik hujjati esingizdan chiqarmang loyallik hujjati har qanday diplom avtoritar davlatlarda berilgan har qanday diplom bu bilim uchun berilmaydi bu loyallik uchun beriladi ya'ni sizga diplom berdimi siz loyal ekanligingizni isbotladingiz hmm. deylik doktorlik diplomini berdimi siz doktorlik darajasida loyalsiz loyal degani e, rejim aytgan chegaralardan chetga chiqmayman deb loyalsizda ya'ni konformis konformistsiz nonkonformis emas dissident emassiz siz, siz loyal e, hokimiyat nima desa ho'p deysiz hop deb hattoki deylik professorsiz akademiksiz buning farqi yo'q chunki sizga loyalligingiz uchun diplom bergan qo'sha qo'sha medallar bergan ustiga <laughs> posttatar jamiyatlarida siyosiy hayot yo'q qilinadi kitobda shunday yoziladi insonlarning siyosiy fikrlashi ham cheklanadi umuman siyosiy birlashishni ham aytmasa ham bo'ladi bu bu jarayonda yuzaga kelgan bo'shliq esa qandaydir rituallar bilan to'ldiriladi degan bir ə, so'zlar keladida mana shu joyda gavel rituallar degani nimani nazarda tutgan juda judayam yaxshi savol ya'ni bir narsani esingizdan chiqarmang haqiqiy hayotdan ajratilgan har qanday harakat ritual bo'ladi siyosiy ma'noda masalan agar saylov haqiqiy hayotdan uzilgan bo'lsa borib rituallarni bajarib kelasiz <laughs> prosta o'ynab berasiz rol o'ynab bersiz xuddi shunaqa rol o'ynab berasi deyishi ham mumkin lekin siyosiy ma'noda biz ritual deymiz buni ya'ni xuddi diniy marosimga o'xshab juda hammasi aniq ko'rsatilgan qoidalqoidalar belgilangan bular ya'ni haqiqiy hayotdan ajratilgan narsa ritual deyiladi yoki harakatlar endi rituallarni nimada ko'rishimiz mumkin turli xil lozunglarda turli xil shiorlarda ko'proq ko'zga ko'rinadi o'zbekiston kelajagi buyuk davlat yoki bo'lmasa butun dunyo proletarlari birlashingiz nimada keladi yoki kitobda keladi buni turli xil davrlarning o'zining nimalari bo'ladi o'sha rituallari o'zining shiorlari lozunglari bo'ladi mana shu orqali mana shu rituallar orqali insonlar manipulyatsiya qilinadi kitobda aytilgan bu narsa. insonlar insonlar manipulyatsiya qilinadi qachonki real ha hayot hisobga olinmas ekan siyosatda ishtirok etish bo'lmaydi hmm. real hayotga bog'lab turadigan e, vatandoshlar vatandosh deylik vatandoshlar bo'lishi kerak vatandoshning asosiy belgisi u real hayotdan uzilmaydi ha. vatandoshlik vatandoshning asosiy belgisi u yolg'onga e, yo'l qo'yib bermaydi yani, davlat tomonidan ishlatilgan yolg'on so, nafaqat davlat tomonidan nafaqat davlat deylik qarang sizga orden beryapti so'raydi men to'xta men loyiqmanmi bu narsa nima uchun berilyapti menga hmm. nima uchun berilyapti yoki bir og'zimga yopishis bo'lmasa kerak emas menga u o'zini deylik siyosiy fanlar doktori deyish uchun dissertatsiya yoqlamaydi u mashhur bo'lish uchun intervyu bermaydi u hmm. vatandosh jamiyat muammolariga ichi e achiydi va, va o'zini qurbon qila oladi bu narsalarga ana shu shu narsalar hokimiyatni haqiqiy hayot bilan bog'lab turadi hokimiyatni tabiatida bor ha. o'zi xalqdan qochmoqchi bo'ladida <laughs> chunki e, unga konkurensiya beradigan jamiyat bu fuqarolik yoki vatandoshlik jamiyati bu normal holat unga bosim o'tkazadigan ham ha e, ikkinchi subyekt bu vatandoshlik jamiyati qarama hmm. e, qarshisida turibdida ikkalasi bir biri bilan musobaqalashib rivojlanadi ha rivojlanish yeah, shuning uchun e, yana bir narsa o'sha akademik qatlamdan ham boshqalardan ham xafa bo'lish kerak emas ya'ni tizim shunaqa qilib tashlagan hammamizni asta sekinlik bilan asta sekinlik bilan albatta bu joyiga tushib boradi muxolifat degan so'zni eshitishimiz bilan miyamizda bir avtomatik tarzda hokimiyat mavjud hokimiyatni ag'daruvchi bir guruh umuman shunaqangi bir guruhlar tasavvurimizga namoyon bo'lardi man bu kitobni o'qib chiqdim va bu tushunchalardan ancha yiroqlashdim va sizga shu savol bermoqchi edim o'zi muxolifat ya'ni bu muxolifat haqida yevropa davlatlari boshqacha qarashga ega umuman boshqacha bizda umuman teskari qarash ularda u tushuncha yo'q ularda u tushuncha yo'q desak ham bo'ladida lekin bizda shu narsa bor ya'ni muxolifat o'zi nima uni vazifalari nima aslida keling o'sha tarjima qilayotgan kitobim bor tarjima qilinayotgan kitob bor desak to'g'riroq bo'ladi hozir ketyapti jarayon ketyapti jarayon ketyapti bu yulo oglnig vatandoshlik dasturi kitobi o'sha kanalda berib borilayotgan iqtiboslarni o'qib turibsiz o'qib turibman mana shu yulo voglayt aytadi siyosatga nima kuch beradi deb savol qo'yadi kuchni alternativadan oladi alternativani o'zbekcha nomi nima muxolifat ha muxolifatdan oladi ya'ni muxolif qarama qarshi turgan xuddi bir siyosatshunos bor kuchli siyosatshunos bor menga muxolif ya'ni siyosatshunoslik masalasida mm siz noto'g'ri gapirib qo'ysangiz to'g'ri di to'g'ri hamid noto'g'ri gapiryapsan sen mana bu yoqqa qarab ketyapsan noto'g'ri bo'ladi bu fikring deb aytadi ya'ni siyosatga nima kuch beradi nima kuch beradi siyosat alternativ mana shu narsani esingizda saqlab qoling ya'ni jurnalist sifatida ham deylik de boshqa joylarga borganingizda deylik de intervyu olayotganingizda -e yoki suhbatlashayotganingizda shu narsalarni yuqtirib keling siyosatga nima kuch beradi siyosatga alternativa kuch beradi siyosatga muxolif kuch beradi muxolifi yo'q siyosat kuchsizdir demokratik davlatlarda mafkura qanday bo'ladi diktatura davlatlarida mafkura har qanday mafkura ha. yashashga haqqi bor yashashga haqqi bor men ko'pincha ilmiy bahslarda ham ko'p narsani aytaman yot mafkuralar yomon mafkuralar deb ko'p aytadi urg'u berishadi aslida mafkuraning kuchlisi kuchsizi bo'ladi ya'ni kuchli mafkura u yot mafkura bo'ladimi ma? yomon mafkura deymizmi uni g'ayri insoniy mafkura deymizmi agar u kuchayib ketadigan bo'lsa kuchsizini chetga chiqarib tashlayveradi to'ppa to'g'ri masalan islomiy yurtlarda ham o'sha ichish masalasi yoki bir jinsliy nikoh masalalari rivojlanayotganligi bizning mafkuramizda yo'q u narsa hmm. lekin qandaydir bir kuchli mafkura bor o'zining seriallari bilan kinolari bilan kitoblar juda katta tizim bo'lganligi hmm. uchun bosim o'tkazyaptida shuning uchun yot mafkura deb kurashish emas o'zimizning mafkuramizni rivojlantirish kerak bo'ladi o'shanda qilish kerak bo'ladi o'shanda o'sha uh, boshqa savollarga javob qolmaydi bu bir, birinchi masala edi endi ikkinchisi avtoritar davlatlarda yoki keling avtoritar demaylik e, totalitar davlat deylik chunki farqi bor buni totalitar davlatlardagi mafkura va avtoritar davlatlardagi mafkura o'rtasida farq qiladi e'tibor bering totalitar davlatlarda davlat mafkura sifatida yagona mafkura o'rnatiladi ya'ni bitta mafkura bo'ladi boshqa mafkuraga hech qanday orin 'r bermay yo'l bermaydi hattoki jinoiy javobgarlik bor masalan bunday davlat yagona bitta davlat bor hozir bu shimoliy koreya shimoliykya shimoliy koreyadan boshqa totalitar yagona mafkurali davlat yo'q boshqalari u darajada emas endi ularda chuchhe degan mafkurasi bor chuchhi bu ham din ham mafkura ham siyosat ham tarix hammasi o'sha chuchxi hammasini bitta qilib olgan ekanda ha shunaqa borsangiz matematika darsida ham o'sha chu'chha singdirilgan eng kuchli matematik o'sha millatning otasi kim chinlarning birinchisi o'sha millatning otasi eng zo'r matematik eng zo'r iqtisodchi eng zo'r jangchi hammasi o'sha ha hattoki xudo darajasiga ko'tarilgan shu darajada ya'ni yagona mafkura mana shu totalitar davlatlarning avtoritar davlatlardan farqi totalitar davlatlarda yagona mafkura bo'ladi bitta mafkura bitta mafkura bo'ladi avtoritar davlatlarda mafkura bo'lmaydi e'tibor bering avtoritar davlatlarda uh, yoki avtoritar davlatlarda kundalik o'zining mafkurasi bo'ladi har <laughs> kun deylik uh, masalan bir kun uh, korrupsiyaga qarshi kurash kurashishdarajasga ko'tarilsa ikkinchi kuni deylik uh, aholiga yordam berish uh, yoki uchinchi kuni yoshlarni bir narsa qilish turli xil mafkuralar aylanaveradi aylanaveradi va millionlab mafkura bo'ladi ya'ni mafkuralar judayam ko'p avtoritar davlatlarda muammo nimada avtoritar uh, avtoritar davlatlarda umuman g'ayri demokratik davlatlarda uh, bugungi ko'rinishdagi sof yangi fikrni topolmaysizda yangilik yo'q hammaning o'zining nimasi bor mafkurasi bor endi uh, bu asosiy farqi undan tashqari totalitar davlatlar Uh, bular ochiq uh, munosabat qiladi dunyoga ya'ni o'zining totalitar ekanligini yashirmaydi bemalol uh, oshkor qiladi yalang'och munosabat deyilgan kitobda hmm, yalan yalang'och munosabat ya'ni totalitar desang totalitar nima bo'libdi masalan bo'libti dinga ham ruxsat bermaydi hech kim bilan hisoblashmaydi va hokazo lekin avtoritar davlatlarda uh, fasad demokratik bo'ladi ha ko'rinish ko'rinish fasad demokratiyka ya'ni nima degani bu demokratik davlatlardagi barcha siyosiy institutlar bo'ladi parlamenti bor nodavlat tashkilotlari bor ijro hokimiyati bor sud hokimiyati bor korrupsiyaga qarshi kurashadigan turli xil agentliklari bor hamma narsasi bor lekin mohiyatdan uzilgan ishlamaydi fasad faqat faqat ko'rinish ha ko'rinish lekin uzoqdan qarasangiz e'tiroz bildira olmaysiz ishlayotgandek bo'ldi ha mana deydi parlament kerakmi mana deydi bor deputat kerakmi mana deydi yuzta de, ikki yuzta qancha kerak deydi bor hammasi bor nodavlat tashkiloti kerakmi mana mana dindor diniy tashkilotlar kerak hammasi bor yuz foiz lekin mohiyatdan uzilgan uni tashqaridan turib e'tiroz bildira olmaysan ichkariga kirib yashaganingda ham ichkariga kirib yashaganingda ham maxsus bilimlar shakllangan bo'lishi kerak shuning uchun ham olimlardan uzadi nimani xalqni ichida yashab turib ham muammo nimada ekanligini tushunmaysiz hamma narsa bor вроде hammasi yaxshi nega rivojlanmayapmiz ha nega rivojlanmayapmiz tushuntirib bera olmaysiz tushuntirib berish uchun o'sha ilitar tarqatlamga mansub bo'lish kerak maxsus bilimlaringiz bo'lishi kerak haqiqiy hayotdan uzilmaslik kerak va hokazo mana shu suhbatimizni boshida sanab o'tilgan belgilar kerak bo'ladi siyosatshunoslik tayyorlab beradigan institutlar bor maxsus institutlar bor ular erkinmi qandaydir bir qoliplarga solib qo'yilmaganmi siyosatshunoslik islom abdg'aniyevich davrida bu fan yopilgandi nafaqat bu fan bilan bog'liq barcha tashkilotlar deylik mana shu milliy universitetning o'zida alohida fakultet bo'lgan politologiya fakulteti bo'lgan sekin asta kafedra qilindi alohida fan qilindi fan tugatildi o'rniga turli xil erzatslar o'rinbosar o'rinbosar fanlar o'rinbosar fanlar erzats degani bu sifatsiz o'rinbosarda bu turli xil boshqa milliy g'oyami bir nimalar shunga o'xshash fuqarolik jamiyati va hokazo shunaqa fanlar qo'yildi va politologiyaning predmeti yo'q deb topildi ya'ni predmeti bo'lmagan fan fan emasda u ha albatta ya'ni har qanday fanning predmeti bo'lishi kerak ya'ni predmet degani fan nimani o'rganishni maqsad qilgan bo'lsa o'sha predmet bo'ladi bu dahshat narsa bu ya'ni o'sha siyosatshunoslar tayyorlash to'liq to'xtatildi buni faqat siyosatshunoslikka yo'naltirilgan harakat ed deb hisoblamaslik kerak mana hmm. shu davrlarda barcha ijtimoiy fanlar siqib kelindi barchasi huquqshunoslik ham bilsangiz qabullar qabul kvotalari kamaytirildi endi huquqshunoslikni yopib yuborishning iloji yo'qda chunki to'ppa to'g'ri albatta huquqshunos xux, tayyorlaydigan tə, oliy o'quv yurtlari nafaqat jamiyatga huquqshunoslarni tayyorlaydi balki kuchlatar tizimlarga ham kadr yetkazib <Sessizlik> beradida ular shuning uchun uni tugata olmaydi imkoniyati yo'q qancha totalitar bo'lmasin tugata olmaydi lekin eng oxirgi bosqichga juda kam qabul qiladigan hattoki tarix yo'nalishi <Sessizlik> sotsiologiya yo'nalishi falsafa yo'nalishi bular hammasi qisqarib keldi shuning uchun aynan politologiyaga yo'naltirilgan emas bu umumiy shundoq bir zeh bilan qilingan ish edi chunki sotsiolog ham qaysidir ma'noda politologda politologiya va sotsiologiya aka singil bu'lar falsafa otasi bularni albatta hamma falsafadan kelib chiqadi shuning uchun hokimiyatning bir mohiyatini bilmaslik uchun deylik bo'layotgan voqealarni tushunmaslik uchun umumiy qilingan bir harakat edi deb hisoblash mumkin lekin yangi ma'muriyat shavkat miromonovichni hokimiyatga kelgandan keyin politologiya yo'nalishlari ochildi hozir politologiya yo'nalishi umuman ma'lum bir yo'nalishning ochilishining jarayoni bor buni bilish kerak hmm. boshda yo'nalish beradi ya'ni qaysidir kafedraning ichida e, qondosh kafedralarni ichida bitta yo'nalish ochadida hmm. ellikta oltmishta talaba bo'ladi ularni to'rt yil o'qitgandan keyin hmm. ma'lum bir kontingent to'plangandan keyin professor o'qituvchilar talabalar to'plangandan keyin uni alohida kafedra qiladi alohida kafedra qilgandan keyin alohida fakultet qiladi fakultetdan keyin universitet bo'ladi hozir mana shu jarayon ketyapti xudoga <laughs> shukur ko'z tegmasin yaxshi milliy universitet ochildi sharshunoslik universitetida ochildi jahon iqtisod va diplomatiyasi universitet universiteti ochildi va jurnalistika <laughs> universitetida ham politologiya yo'nalishi bor undan tashqari e, davlat xavfsizlik xizmatining institutlarida politologiya yo'nalishi ochildi mana <laughs> <laughs> beshta sanadikmi beshta zo'r endi asta sekinlik bilan viloyatlarda ochilsa yaxshi bo'ladi davlatga o'sha balans beradigan kuchni tarbiyalamoqchi adashmasam davlat davlat chunki rivojlanish kerak elitar qatlamsiz siyosatshunoslarsiz rivojlanib bo'lmaydi shuni tushuntirib lekin bu konfliktli jarayon deylik konfliktga tayyormiz deyapti o'sha muxolif bir yo'nalishga tayyormiz deyapti kelinglar bemalol rivojlaninglar va umumiy davlatni rivojlantirik davlatni rivojlantiraylik degan messeje bo'layapti qandaydir demak davlat ham tushunib yetibdi shunaqa deb yaxshi gumon qilamiz qaytmasin chunki liviafanni bilib bo'lmaydi qachon orqaga qaytadi nima uchun bu narsani aytyapman hozir juda katta bir ehtimol bilan bu davlat rahbarining shaxsiy irodasi bilan to'xtatilib turibdi bitta odamni shaxsiy irodasi bu kamlik qiladi bitta odamni fikri o'zgarib ketsa kuchlatar ismda tayyor hammasi yopib tashlashi mumkin endi u bitta odamning irodasiga bog'lanishi kerak emas bu narsa qaytmaydigan subyekt nimalar bo'lishi kerak subyektlar bo'lishi kerak ya'ni bitta odamni irodasi qaytishi kerak degan paytda ham uni qaytarmaydigan subyektlar bo'lishi kerak ya'ni bir xalqda ham shunaqa bir institutlar shakllanishi kerak vaqti kelib o'sha inson ham xursand bo'ladi ha o'sha paytda mana shu ishga menga qarshilik ko'rsatgan ekansizlar zo'r bo'lgan ekan hokimiyatdan ketib o'sha do'ppilarni kiyib o'tirgan payti agar shunaqa qilmaganingizda qon to'kardim men umuman uh, bugungi ana shu uh, kuzatuvchilarga yoshlarga siyosiy ongni siyosiy tafakkurni oshirish yordam beradigan yani, qanaqangi bir kitoblarni maslahat berardingiz eng birinchi navbatda sardor ali mana uh, kitob o'qishdan boshlanmaydi jamiyatda g'ami bo'lsin Ha. siz nima uchun jurnalistika orqali g'amingiz borda Ha. siz siyosatshunoslik orqali g'am bo'lsin deb n aytolmaymanku sizga to' to'gri haqqim yo'q unaqa deyishga chunki u mening g'amim u har hmm. kim masalan kimlardir uh, yo'l harakati xavfsizligi bo'lishi mumkin kimlardir tarix yo'nalishi bo'lishi mumkin mana shu g'am g'am ham bizlarni haqiqiy hayotga bog'laydi ham hmm. o'qishimiz kerak bo'lgan kitoblarni o'zi ko'rsatadi o'qishimiz kerak bo'lgan kitoblarni ko'rsatadi siz deylik jurnalistikaga oid kitoblarni o'qiysiz va rivojlanishingiz bilan siyosiylashib borasiz e'tibor bering hmm. ya'ni kristallashib borasiz o'sib bororasiz e, inson qancha elitarlashsa shuncha siyosiylashadi tushundingizmi masalan qancha ko'p o'qisangiz shuncha siyosiylashadi shuncha bilim ko'p bo'lsa sekin sekin asta asta sekin odamlar tanib boshlaydi jamoatchilik tanib boshlaydi sizga murojaat qilib boshlaydi bu sizni yuqoriga ko'tarib boradi va shu darajaga yetasizki bitta fikringiz ko'pchilikka ta'sir ko'rsatadigan bo'ladi de, de, bu degani fikringiz siyosiylashdi degani ya'ni ommaga ta'sir ko'rsatdimi demak bu davlat davlat ham e'tibor beradi davlatga e'tibor berildimi ya'ni sizning fikringiz omma orqali davlatga yetib bordimi bu fikr siyosiy degani davlatga ta'sir ko'rsatgan hamma narsa siyosiy hisoblanadi albatta javobingiz uchun rahmat bugungi suhbatdoshimiz siyosatshunos olim o'zbekiston milliy universitetining katta o'qituvchisi hamid sodiq bo'ldilar hamid aka suhbat uchun tashrif uchun rahmat